Tanishing, bu tabiatning haqiqiy azoblash xizmati. Bu oddiy qovog'ari emas, u haqiqiy ajdarxon. Yo'q, kattaligini qarang. Ularning nomi Yellow Jackets. Ular dunyodagi eng agressiv va eng yirik arilar sirasiga kiradi. Oddiy asalariga o'xshab gullardan nektar yig'maydi. Ular shunchaki zerikkanidan kimnidir mazasini qochirgani ovga chiqishadi. Ha, bu hasharotlar o'ljasini quvib, uni chaqib zahar bilan falaj qiladi. Ularning zahari shunchalik kuchliki, hatto insonning tanasiga kuchli allergik reaksiya yoki shok holatini keltirib chiqarishi mumkin. Agar bir emas, o'nlab, hatto yuzlab Yellow Jacket bir paytning o'zida hujum qilsa, lyubboyna masalasini hal qilib yuboradi. Bunaqa qovog'arni bir donasini o'zi kuniga 20 tadan 40 tagacha asallarni o'ldirishi mumkin. Va tabiatga juda ham kuchli zarar olib kelishadi va ekosistemani muvozanatini buzadi. Aynan shuning uchun odamlar bu zarar kunandalarni kamaytirishga harakat qilishadi. Yaponiyada odamlar Yellow Jacketni e'tiborini go'sht bilan jalb qilib, uniga oq material boylab qo'yishadi va toki inini topishmagunligigacha uning orqasidan dron orqali kuzatishadi va ularning inini yo'q qilib yuborishadi. Yaponlar bu qovog'arilardan Sujin deb nomlangan alkogol ichimlik tayyorlashadi. Aytishligi bo'yicha bu sog'liqqa foyda. Lekin qarabsizki, agar ularning soni juda ham ko'p bo'lmasa, ularni ham tabiatga foydasi tegishi mumkin. Masalan, ular boshqa turdagi zararli hasharotlarni kamaytiradi. Agar video yoqqan bo'lsa, obuna, like va komment. Rahmat.